Akalar, hozirlarga haqiqiy pul topar murabbiylarni obzor qilaman. Bundan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Eng arzon murabbiyni $1000 dan xarid qilsanglar bo'ladi. 52 amperli akkumulyator bilan ular Armada Motorsda $1000 dan murabbiy xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, bu yerda ko'rsanglar bo'ladi, yangi model Armada Motorsdan chuqur bortli bo'ladi. Mana bortini ko'rsanglar bo'ladi, yopiq. Mana ancha chuqur ko'rsanglar bo'ladi. 1,5 tonna, 2 tonna yukni bemalol oladi. Bunimizning narxi $1250 dan boshlanadi. Sizni xohishingizga qarab, akkumulyatorining katta kichikligiga qarab yana narxi oshishi mumkin. Xullas, bu hozir men aytayotgan narx 52 amperli akkumulyator bilan bo'ladi. Agar siz 75 lik qo'ydirmoqchi bo'lsangiz, narxi yana ko'tarilishi mumkin. Shunga qarab kilometri ham ancha ko'payadi. Oldi tormozlari jitqisli bo'ladi. Start stop, xullas orqaga yuradi. Juda ham moshniy murabbiy. Mana bunda ham ko'rsanglar bo'ladi. Magicallari bor. $1250 dan xarid qilsanglar bo'ladi akalar. Bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. Eng arzoni $1000 mana. 52 amperli akkumulyator bilan buni ham $1000 dan xarid qilsanglar bo'ladi akalar. Xo'p, bu yerda kabinkali murabbiy. Xo'p, bunimizni skidga qo'yganmiz. $1400 dan xarid qilsanglar bo'ladi. Eng asosiysi bu murabbiyni xarid qilgan odamga bitta skuterni bonusiga qo'shib beramiz akalar. Buni salonini ko'rsanglar bo'ladi akalar. Ular Litok salonda oranjiy monitorlari bor. Ko'rsanglar bo'ladi, hamma yo'q moshniy. Tepada mana ular lyuk dislarmi, konditsioner, ventilyator hamma yo'g'i bor. 1,5 tonna yuk oladi. $1400 dan xarid qilsanglar bo'ladi akalar. Xo'p, orqamda ko'rib turgan murabbiylar ikki xil brend ostida ishlab chiqarilgan. Nima farqi bor desanglar, buni o'zingizlar do'konimizga kelib, ko'rib, solishtirib, o'zingizlar bilib olsanglar bo'ladi. Ancha farqi bor. Akalar, xo'p, bunimizning narxi $1400, buni narxi $1250. O'zi mana murabbiyning gabariti bir xil, lekin mana brendida farqi bor. O'zingizlar kelib, solishtirib, farqini bilib olsanglar bo'ladi. Xullas, bu Woody Motors, bu Armada Motors. Farqini kelib ko'rsanglar bo'ladi. Keyingi murabbiyimiz 2 tonnali murabbiy. Mana orqa bortini ko'rsanglar bo'ladi. Ancha uzun mana. Ko'rsanglar bo'ladi, murabbiy teng turibdi. Bu 1,5 tonnalik, mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Ancha katta hisoblanadi. 2 tonna yukni bemalol ko'taradi. Buni narxi $1500 akalar. Balonni ham ko'rsanglar bo'ladi. Xullas, hamma narsasi bor. Bu murabbiylarimizni O'zbekiston bo'ylab dastavkasini ham qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Yana bitta qulayligi, bu murabbiylarimizni 100% hamma zapchasini o'zimizdan topsanglar bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldirib qo'yganmiz, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini ham qilib beramiz. Salomat bo'linglar.